Kunakechili qala tumani hokimi Saida Masedalinovich Avezov Ayaz qala mahalla fuqarolar yig'iniga tashrif buyurib, bu hududdagi Boston klaster mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli paxta dalalariga borib, terim jarayonlari, terimchilarga yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Terimchilar bilan uchrashib, ular bilan suhbatlashdi. Paxta yig'im terimida ishtirok qilayotgan ayol-qizlarning muammo va takliflariga quloq tutdilar va muammolarni hal qilish bo'yicha tegishli tashkilotlar topshiriqlar berdilar. Shundan so'ng paxta terimida ishtirok qilayotgan barcha terimchilar esdalik sovg'alari bilan birga yana qo'shimcha tarzda 1 litrdan paxta moyi bilan rag'batlantirildi. Eng ilg'or bir nafar terimchiga pechka sovg'a qilindi. Bunday e'tibor va rag'bat paxtakorlarning quvonchiga sabab bo'ldi. Paxtakorlar bilan uchrashib, ularga sovg'a salomlar topshirilgandan so'ng prezidentimiz tashabbusi bilan respublikamizda amalga oshirilayotgan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida o'tkazilayotgan dolzarb 40 kunlik tadbirlari doirasida paxta dalasi atrofiga uzum ko'chatlari ekish ishlari amalga oshirildi. Yaxshi niyatlar bilan ekilgan ko'chatlar kelgusida ulkan bir daraxtga aylanib, o'z mevalarini beradi degan umiddamiz. Hosilimiz yaxshi bo'lsin, to'ylarga yarasin. Ellikqal'a tumanida bunday xayrli tadbirlar tumanning har bir hududida tuman hokimi Sidaman Sedalinovich Avezovning shaxsan o'zlari boshchiligida uyushqoqlik bilan amalga oshirilmoqda. Tuman hokimi Ayazqal'a mahalla fuqarolar yig'iniga tashrifi davomida mahalla ahli bilan birga hududga yana yaxshi niyatlar bilan ko'chat ekdilar. Mahalla faollari, nuroniylar va keng jamoatchilik vakillari hamda yoshlar ishtirokida uzum va manzarali daraxt ko'chatlari ekilgach, tuman hokimi ushbu Ayozqal'a mahalla fuqarolar yig'inining obodligini ta'minlash bo'yicha olib borilgan va olib borilayotgan ishlar, kelgusida amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berib, mahalla obodligiga, uni obod maskanga aylantirishga mahallada yashayotgan har bir inson mas'ul ekanligini ham ta'kidlab o'tdilar.